Күні кече Олмолқон металлургия комбинатыда мехнат мұхафасасы ва сануат қапсыздегі ішлерінің 2024 ел 2-чі чарек бойча сарқсабы ва 3-чі чарек үчін белгіленген вазифаларге дайыр еғіліш болып өтті. Еғілішті Олмолқон металлургия комбинаты рахбарияты, кон ва корхона рахбарлары, тегішлі мутасаддылар ва мутахасислар, касаба үшмасы масуллары ва фаоллары, етекчі мухандис-техник қодымлар іштірак етті. Еғіліш баш мухандисінің мехнат мұхафасасы va sanoat xavfsizligi bo'yicha o'rinbosari Shuhrat Jo'rayevning 2-chorak yakunlariga doir chiqishi bilan boshlandi. Joriy yilning 2-choragi uchun kombinat tomonidan mehnat muhofazasi bo'yicha belgilangan kompleks chora-tadbirlarga 33 million 546 ming so'mdan ziyod mablag' yo'naltirilgani ta'kidlandi. Ishchilar maxsus kiyim-bosh va poyafzallar, davolash profilaktika talonlari, sut mahsuloti, yuvish vositalari, tegishli toifa ishchilar gazlangan mineral suv bilan ta'minlangan va hisobot davri davomida 6446 nafar ishchi xodim tibbiy ko'rikdan o'tgan. 2-chorak davomida 5697 nafar ishchilar sohaga doir malaka oshirgan bo'lsa, 100 nafardan ziyod muhandis-texnik xodimlar sanoat xavfsizligi bo'yicha o'qitildi. Rahbarlar tarkibi ISO standart va mehnat muhofazasi bo'yicha malakasini oshirdi. Hisobot davrida mehnatni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan 9 ta auditorlik tekshiruvi va 12 ta tezkor maqsadli tekshirishlar o'tkazilib, mehnat va sanoat xavfsizligi talablarining 728 ta buzilishi aniqlangan. Tekshiruvlar natijalariga ko'ra 11 ta buyruq chiqarilib, 64 nafar rahbar va mutaxassislar intizomiy javobgarlikka tortildi. Olib borilayotgan qator profilaktik chora-tadbirlarga qaramay, joylarda tashkiliy va texnik kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Endilikda bajariladigan ishlar ko'lamini yanada kengaytirish, mehnat muhofazasi va sanoat xavfsizligi borasidagi vazifalarga jiddiy yondoshish, ishchi xodimlar salomatligi va xavfsizligi hamisha ustuvor ekani qat'iy ta'kidlanib, nazorat va mas'uliyatni yanada oshirish, belgilangan vazifalarga jiddiy yondoshish, sohaga doir kamchilik va nuqsonlarga barham berishga kelishib olindi. Yig'ilish yakunida kombinat bo'yicha o'tkazilgan eng yaxshi mehnatni muhofaza qilish bo'yicha mutaxassis, eng yaxshi mehnat muhofazasi vakili hamda eng yaxshi hamshira ko'rik-tanlovining 2024 yilgi g'oliblari faxriy yorliq va pul mukofoti bilan taqdirlandi. Kombinat tibbiy sanitariya qismi hamshirasi Saidaliyeva Sarvinoz ma'lum qiziga nasib etdi.